Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra akalar. Akalar, mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Variantga beramizmi yo'q aka? Variantga kelsangiz, boshdan qanchasini bersa? 70 millionlarni. 70 millionlarni bersa, variantga kelsak bo'ladi. Vazigramor 06 so'raganlarga 1990-yilda ishlab chiqarilgan Vazigramor 06. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Matiz akalar. Kirmoqchi joyda kraskasi 10 million ta'mis. Kirmoqchi joyda kraskasi bo'lsa 10 million o'tib beramiz deyapti mana. Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Tiko so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tiko. Tumangalar. Akalar, mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Xo'p, metallarimiz o'zi zavodskiy metallar mana akalar. Hamma holatlarini ko'rib turibmiz. Yangi avtomashina mokriy asfalt svetida. Mokriy asfalt, shokoladni svetida. Nima deyapti shuni rangini ham. 16lik diska balonlar, saka diskalar bilan. Eshik ochkilari. Hammasi yangi holatda turibdi avtomashinada. Bodrestini ekan. Narx qancha bo'ladi aka mana? Probek qancha bo'ladi? 40 million, 25 million bergan. 25 million, 140 million narx qo'ysa. Variantiga beramizmi yo'q aka? Farqi yo'q. Variantiga ham kelsangiz, boshdan qanchasini bersa? 70 millionlarni. 70 millionlarni bersa, variantiga ham kelsak bo'ladi. Telefon nomer? 94 94 264 264 4004 raqamlari. Denovda kim aka? Sherobod. Sherobod tumanining avtomashinasi. Lekin chot ketib ko'rinar ekan taqa diskalar bilan. Mana. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra akalar mana. Motor holatlarimiz ko'rib turamiz. 4-chi pokoleniya metallarimiz bilan ustidan ushlab qolingan akkumulyatorlarimiz ham holati yaxshi turibdi. Yaxshi holatdagi avtomashina. Balonlarimizni ko'rib turamiz. 15likmi deyman. 15lik diska balonlar. Balonlar yaxshi holatda. Holatlari. Polik bor, chuqalam bor avtomashinada. Probek qancha bo'lgan ekan? 82000. 82000. Mejikar bechkar qo'yilmaganmi? Mejikar bechkar qo'yilmaganmi? Yo'q. Pul tuyo qolgan, qo'yilganmi? Pul tuyo qolgan. Qo'yilgan, pul tuyo qolgan avtomashinada. Kraska tozami aka? Orqasini bir ochasiz? Yo'q, to'r metan aka mana. Damas balonni joyida turibdi, dam karatlari hammasi. Mana. Narx qancha bo'lyapti aka? Narxi? 100 deyapmiz. 100 million narxicha. Variantiga? Variant narx pulda. Narx pulga. Telefon nomerlar? 99lik. 99lik? 677. 677? 0552. 0552 raqami. Qayerdagi aka bu? Denov. Denov o'zining aka. Vazigramor 06 so'raganlarga 1990-yilda ishlab chiqarilgan Vazigramor 06. Paralarni oldiga ko'rib turamiz. Ha, chiroyli bo'lishi bilan qo'shdi. Hop, mana motorli holatlarini ko'rsak. Yangi motor qilingan. Yangi motor qilingan, usilenli motorlar. Akkumulyatorlar ham yangi. Yangi. Propanmaga bu? Propanga. Propangas qo'yilgan avtomashinaga. Kamchiligi yo'q, hech qaysi bo'lmaydi, yangi qo'yilgan emas. Hammasi ham yangi, biroq rahmat qilmaydi. Rahmat. Aha, tayyor mashina qilingan deja. Mana. Ichiga ishlar shukalari, polik shukalarimiz hammasi. Xo'p, manaki audio sistemamiz. Audio ham chotka ekan. Hozir sizga bu yerda eshitib ko'rsatamiz. Mana bunaqa shamolga yurg'izib turadigan analar qo'yilgan ekan. Eshik shukalarini orqada ham poliklar bor, chuqurlardan ham bizda. Atolli ko'rinishi. Orqada mana propangaz. Zapaskasi yo'qmi aka? Zapaskasi yo'q, damkrati bor. Damkrati bor. Narx qancha bo'ladi aka? Narxni 27 bo'lsa beramiz. Kelsangiz ana. 27 bo'lsa beramiz. Mana bu yerda bo'ladi. Qayerda? Boshi sinaniki. Qayer? Sina. Denov sina. Denov sina avtomashinasi. Telefon nomeri aytib oling. 99lik. 99 qoladi bular. 046. 046. 66. 66. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Matiz akalar. Hop, shu qanamiz hozir motorlarda. Ana motorlar ko'rinishi. Hop, qani
Benzin de istedim. Altan şimdi yok. Kolonlarımız sana kolon halatlarını görürüz ki yaş halatı durdu. Yan tarafı da ona görünüşü. Kolonlar su duramız. Sonra işe yaşkaları poligimiz var. Çıkalı var. Durayalım. Polik çıkalı var. Rekeler. Hop. Geçirip durayalım. Müzik yanı. Hop. Birbirlerine indikatörlerine koyulgen. Karabek 122 bin. Kilometr masofani bosib o'tgan audiomiz bunaqa ko'rinishda. Hop, salonda boshqa o'zgartirishimiz yo'q ekan. Orqasini ochib olsak, orqa eshigi yaxshi qaradi. Mana orqa ham polik bor, chiqoli bor. Mana ko'rinib turibdi. Orqamni ochib olasizmi aka? Anvar benzin de yurttun bu ağa? Zapas balonları. Görünüşü kraskası kandı mı? Kraskası bunu mu anayım? Toz ha? Ozan radnoy durdu. Tırnakçı joyda kraskası soğuk mu yaptınız? Tırnakçı joyda kraskası bu soğuk mu yaptınız? Ötü bir ağımız da yaptı bana gerekirler. Variantı gelişemiz yok mu? Narkı kança deviz? 43 milyon narx qo'yilibdi. Faqat naqdga kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Qiziriqdagi. Qiziriqdagi mana avtomashinasi. Benzin umma qo'yilmaganmi yo qo'yib, gaz umma qo'yilmaganmi yo qo'yib olib tashlanganmi? Umma qo'yilmagan. Chiqqani ber, umma qo'yilmagan. Bir qo'lmi? Bir qo'l. Bir qo'l avtomashina. Telefon nomerlar? 91lik. 91 kodi bilan. 586. 40000. Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Damas mana. Hamma orang sivitda, mana yon taraflari va tomonlari. Panolarimiz yaxshi. Salonda ko'ramiz. Masalan, eshik yaxshilari. Polik bor, chiqol qilmagan, ha? Chiqol qilmagan. Probe qancha bo'lgan? 64 ming. 64 ming probe. Salonda o'zgartirish yo'qmi? Yo'q, hech qanday. Hammasi radnoy turibdi. Narx qancha bo'lyapti? Narx 75 deyapmiz. 75 ming narx qancha varianti? Faqat naqdiga. Metan yo'qmi aka? Metan bor. Bormi? Bor. Metan ham bor. Naqd bo'lsa qanchaga kelsak bo'ladi? 70 larga bo'lsa 70 atrofida. 70 atrofida gaplashamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97 lik. 97 kod bilan 532. 532. 36 33. Hop, metanni bir ko'rsatsangiz. Necha marta kiritib o'tdi? Taraflari. Metanlari zapas balonlarigacha hammasi joyida turibdi. Tiko so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tiko bankalarini ko'rsatamiz. Mana ochsak qaysi yo'ldan 24. Mana motor. 97 men o'qlayman. Bu benzinda yurdi menga. Benzinda yurgan, benzinda. Benzinda yurgan. Umuman qo'yilmagan mi aka? Yo'q. Faqat benzinda yurgan, ha? O'zi radna benzin. Aha, radna benzinda yurgan. 97. Traska mayda chilta bo'lgan, ha? Balonlarimiz Altea balonlardan qo'yilgan. Salonni ko'ramiz. Salonlar ko'rib qoldi. U ham asa mexanik ekanda ko'tarib chiqiladi. Mana poliklarimiz, chiqollarimiz bor ekanlar. 298 ming. Probek, pioner, magnitofon. Hop, uydagi salonimiz ham chetki holatda turibdi mana. Depa tom qismlar bilan. Nasıl diyorlar ham? Hiç kanday. Nasıl bu kamaya? Arkasını nasıl görsek? Orta tamamen salonu görmüşler. Arkası damkarat, zapaska, balon ključke. Haması, uzun radnoy turtu damkaratları. İçler haması. Narx qancha bo'lyapti aka? 24 deymiz. 24 million narx qo'yishadi, kelishsa bo'ladi avtomashina. Variantiga ham kelishamizmi aka? Ozroq yetmay qolsa lekin kutamiz. 1 million 2 million. 1 million bo'lsa, o'yin qilib tursa bo'ladi. Qayerdagi bu? Dino Hazar. Dino Hazar bog'da avtomashinasi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90 kodi bilan. 901 54 89. 54 89.